Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 24 dekabr, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz. Bozorni manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kuni bu bozor ertalab 7 da boshlanadi, kunduz 11 gacha. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 35 ming so'm. 35 ming so'm ekan pachkaga. Pachkaga. Donaga ham sotyapsizmi? Faqat pachka sotishar ekan, 35 ming so'm ekan. Necha yoshga tushadi? 6 yosh, 8 yosh, 7 donadan. 6 yosh, 8 yosh bo'lar ekan. Pachkada ikkita ekan. Kichkina размер i. Bulari kichkinasi ekan. Расцветка si nechi xil? Uchta. Yana qanaqasi bor? Yulduzcha yashilligi bor. Ha, yulduzchani yashilligi bor ekan. Telefon nomeringiz nechi? 97. 97lik. 966. 966 69 65 ga aloqaga chiqaverasizlar, a, mana shu formalar kerak bo'lsa.